Gap yo'q. Safar uzoq eshitamiz, mana gapir. Manimgacha senga haftada qo'l qo'yaman va uxlab turaman tushimda, qo'rqmasa alligator. Zamon deyishadi, o'zgardi deyishadi, usti boshga baho berma, topganini kiyishadi. Yolg'izman dema, dunyoda har insonni tengi bor. Zo'ri bormi, zo'ri bormi, asosiysi tengi bor. Unga berma e'tibor, bunga berma e'tibor, e'tibor qimmat valyuta, kimda interneti bor. Maktabiga quloq kirganimizda edik o'smirlar, hozir esa yulduzlikka intilamiz qimlar. Hayot bersa naf, kimga qila olasan arz, bilib kimni senga do'st, kimni saqlasan g'araz. Bilgin, mingta hayot botqog'iga botib ketganlar qancha. Kun keladi, hammamiz ham bo'lamiz shulardan barcha. Kuni kunimiz bir xil, kun tartibimiz bir xil, ko'p sirimizni saqlaydi telefonimiz bir xil. Но hammamiz bo'lamiz, hamma o'ladi. O'ylaganmisan, o'lsang telefoningdagi ma'lumotlar kimga qoladi? Fotkalaring Google tizimida muzlagancha qoladi, qanchalar yo'qoladi, sandan SMSlar qoladi. Bu hayot o'zi shunaqa, kimlar ketib, kimlar qoladi. Но qoyilsan, sandan faqat telefoning birga o'ladi. E'tibor berma shunchaki, uyqu xayollar, asta sekin tushgan uyg'onib ketar jarayonlar. Yarim tungi soat 3, ko'zlarda qolmagan kuch, lekin doim tirik uyqusizlikka kelasan duch. Eslaysanmi birinchi bor ko'ngling og'riganini, yoki kimnidir kutib ko'zlaring og'riganini, yoki balki sevib qolib ko'zing yoriganini? Agar eslamasam, eslolasanmi qolganini? Soat ertalabki nechidir bo'ldi, uyqu o'ldi. WhatsApp yana non-stop, yana non-stop, qara, ish ko'p. Quyoshni okean uyg'otadi, biz yomg'ir keladi. Но hozir uxlashga vaqt yo'q, hayot boshlanadi sahardan. Asta kuzatib maktab tomon yo'l olgan yoshlar, yaqinda har biri iloji yo'q katta hayot boshlar. O'z hayoting tajribangdan maslahat bera olasanmi? O'ylama, o'ylama, adolatli bo'lib qolasan. Katta bo'lasan, shaxsiy hayotda bo'lasan, u tomonda, bu tomonda obro'li bo'lasan, lekin hali ko'rasan, ko'raverib qo'yasan, haligi bu hayotni boshqa rangga bo'yasan deb katta bo'lasan, круг da bo'lasan. Всё, adashishga haqqing yo'q, to'g'ri xulosa qilasan, yolg'on detektori bo'lasan, prinsip nima bilasan va bu gaplarni tushunganda katta bo'lasan, ey, katta bo'lmasan, xafa bo'lasan, gohidan zarrada, gohidan bo'lasan, arza bo'lasan, hayotiy narsa bo'lasan, ba'zilari o'zingdan chiqdi deb qilasan, katta bo'lasan, xafa bo'lasan, gohidan zarrada, gohidan bo'lasan, hali ko'rasan, ko'raverib qo'yasan, ba'zilari o'zing ham taqdir deb qo'yasan.